Mana shu yerda ham hamma auditoriyani gapiga quloq solardim. Kommentda ham, YouTube gifda ham aytsam 70% odam YouTube gifdandir deyiladi. Mana YouTube gif 200 ming odam ichidan xohlaganini chiqaradi de. Misol uchun. Kommentlar ham aylantirib xohlaganini chiqadi, qo'lim tekkan. Lekin YouTube gif u aligimi rasmi bormi, yo'qmi ham deb qarab o'tirmaydi de. Tushunyapsizlarmi? Agar kecha kommentariyadan tanlaganimizda mana bugun o'sha notariusda o'tirgan bo'lardik. Mana ertadan beri telefon tinmadi. Unisi telefon qiladi. Mani dedim, egasi dedi, men dagazat qilaman deb. Bunisi dedi, mani dedim dedi, mani zulm qilishgan dedi. Ana endi bled bugungi kuni 2 soatdan keyin Jenski turmaga borishimiz kerak, savollarimiz berishimiz kerak. Shirinlik olganim yo'q hali. Bironta inson kecha 200 ming odam storiz ko'rgan, bitta shirinlik olib beraman, gul olib beraman deb telefon qilmadi, tavba qildim. 300 ta telefon bo'ldi, hammasi menga yordam bering, menga yordam bering. Yana bloger bo'laman deysizlar, oson emas. Do'stlar, xabarlar bor. Bugun biz yarim soatdan keyin hozir Jenski turmaga kiramiz. Sovg'alarimiz olib bo'lganmiz. Kechadan beri xudoning zorini qildim. Bironta odam shirinligi yokida gulini bo'yniga oladigan mard bormi desam, 200 mingdan ko'p odam stories ko'ribdi, lekin bitta ham odam telefon qilmadi. Mayli. Biz ichini xafa bo'lmaymiz. Do'stlar, bironta bir o'zimizga o'xshagan mard o'kilganini chiqarmagin deb o'ylagandim. Xullas kalom. Не будем о грустном. Шоколадные зорлардан алдик. Торт мүмкүн мазали коробкада. Шоколад болсо, упаковкада кеч ачылмаган болсо мүмкүн дейишти. Зонанын өзүнүн тартиптери бар экен. Мына шундай шоколадлардан мына курбасында бир анака алдык, арабача алдык. Чай ам алдык. Көк чай ва кара чай ам алдык. Азыр биз барып, Худо халыса, ана халларыбызды кызык кылабыз.